Shu kunlarda aksariyat kishilar, ayniqsa yoshlar orasida Hamster Combat ommalashib ulgurdi. Mazkur o'yin tartibiga ko'ra telefon ekranida ko'rinadigan sichqoncha orqali tangalar yig'ib, so'ngra ulardan yaxshigina daromad topish mumkin ekan. Bu qanchalik haqiqatga yaqin? O'yin qonunga asoslanganmi? Hamster Combat o'yini bu oddiy o'yin bo'lib, undan hech qanday hozirgi kunda moddiy manfaat ko'rish imkoniyati yo'q. Hamster Combat o'yinlash orqali to'plangan hamster tangachalarini hozir kunda sotish yoki sotib olish mumkin emas, lekin qachonki hamster tangachalari bozorga listing bo'lgandan so'ng, ya'ni bozorga chiqarilgandan so'ng, ma'lum bir qiymat evaziga Hamster Combat tokenlarini sotish yoki sotib olish mumkin. Ma'lumotlarga ko'ra, ayni paytda 60 milliondan ortiq kishi ushbu o'yindan foydalanmoqda. Mutaxassisning ta'kidlashicha, hamster tangalari kripto birja bozorida listing bo'lganda, ya'ni sotiladigan aksiyalar ro'yxatiga kiritilganda, ularni sotish, sotib olish yoki ayirboshlash javobgarlikni keltirib chiqaradi. Huquqbuzarlik sodir etilganda, O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 155.4-moddasiga asosan, birinchi marta sodir etilganda, sodir etish quroli musodara qilinib, 15 kungacha ma'muriy qamoq jazosi qo'llanilishi mumkin. Mazkur kodeksda ma'muriy qamoq jazosi qo'llanilmaydigan shaxslarga nisbatan esa bazaviy hisoblash miqdorining 20 baravaridan 30 baravarigacha jarima jazosi tayinlanadi. Mazkur huquqbuzarlik 1 yilda 2 marotaba sodir etiladigan bo'lsa, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 278.8-moddasiga asosan bazaviy hisoblash miqdorining 100 baravarigacha jarima yoki 3 yilgacha axloq tuzatish ishlari yoxud 1 yilgacha ozodlikdan mahrum etish yoki 1 yilgacha ozodlikdan cheklash jazosi qo'llanilishi mumkin. Ushbu o'yinga iqtisodchi Valijon To'raqulov ham o'z munosabatini bildirdi. Umuman olib qaraganda, har qanaqangi oson topiladigan pulning orqasida qaysidir ma'noda jinoyat yotadi. Agarki o'sha topilayotgan pulda hech qanaqangi qiymat yaratilmasa, qiymat nima? Bu qandaydir mahsulot ishlab chiqarmasdan pul topilsa, qanaqadir xizmat qilinmasdan pul topilsa, qanaqadir g'oya berilmasdan turib pul topilsa, ya'ni hozir ko'rayotganimiz Hamster Combat o'yinida hech qanaqangi qiymat yo'q bu yerda. Faqatgina telefon ekranni ko'proq bosish orqali pul qilinadi. Yo'q, bu narsa hech qachon pul olib kelmaydi. Buning ortida demak nimadir bor. Nimadir bor deyiladigan bo'lsa, ilmiy tomondan qaraydigan bo'lsak, Hamster Combat o'yini moliyaviy spekulyatsiya operatsiyalaridan biri, ya'ni pump and dump degan operatsiyaga to'g'ri keladi. Bu qanday operatsiya? O'zbekchasiga aytadigan bo'lsak, ishir va qoch. Ya'ni birinchi mana shu operatsiyani boshlagan odamlar mahsulotning narxini o'zlari sun'iy holatda ishiradi, ya'ni ko'taradi. Narx rosa ko'tarilgan paytda o'zlarini qo'lidagi hamma tovarlarni birdaniga sotadida bozordan g'oyib bo'lib qoladi, qochib qoladi. O'shaning uchun bu narsa pump and dump, ya'ni ishir va qoch deb ataladi. Bu narsa juda ham mashhur. Mana 90-yinchi yillar oxirlarida, 2000-yinchi yillarni boshlaridan bo'lishimiz mumkin. Mana yosh kattalar eslaydi, polvon toshlar bo'lardi bilsalaring. Ya'ni o'sha polvon toshlari ichida oltin bor ekan, qanaqadir platinum bor ekan, qanday modda bor ekan degan vaj bilan mahsulotning narxini rosa ham oshirishgan. Odamlar uni juda ham qimmatga olishni boshlashgan. Ya'ni yig'ib o'sha nima deydi, sun'iy talab yaratgan odamlar kelganda qimmatga sotaman degan ma'noda. Va juda ham narx qimmatlashganda o'sha sun'iy talabni boshda yaratgan odamlar ular oldinroq arzonroqqa sotib olgan-ku. Endi qimmat narxga sotib o'zlari bozordan g'oyib bo'lib qolishgan. Bu narsa hozirgi mana bu ko'pgina kriptovalyutalarni yoki bo'lmasa mana shu Hamster Combat o'yinlarini bir offline ko'rinishi. O'sha narsani shunchaki online ko'rinishi Hamster Combat'ga o'xshab paydo bo'ldi xolos. Bu qiyin narsa emas. Hamster Combat'ning o'zi kriptovalyuta emas, shunchaki kriptovalyutaga erishishga bo'lgan bir o'yin deb atasak bo'ladi. Lekin bu yerda hech qanaqa qiymat yaratilmaydi. Demak, hech qanaqa qiymat yaratilmadi, uning tagi puch bo'ladi. Professorning qo'shimcha qilishicha, hozirda milliy qonunchilikda kriptovalyutalarga nisbatan aniq me'yor va talablar shakllanmagan. Umuman olganda, oqli inson hech qachon shubhali bo'lgan, qimorga tenglashtirilgan bu kabi o'yinlarga yaqin bormaydi, deydi professor Valijon To'raqulov. Shunday ekan, xulosa o'zingizdan.